Assalomu alaykum, Agrotexnika kanali obunachilari. Usta akalarimiz uchun yoki arendachi akalarimiz uchun, мешалка larni yangilamoqchi bo'lgan arendachi akalarimiz uchun eng yuqori sifatdagi, Yevropa standartlariga to'laqonli javob bera oladigan sizlar uchun ikkita original variantlarni biz sizlarga оптом narxlarda olib kelib qo'ydik, akalar. Videoga bitta layk bosib qo'yasizlar, man sizlarga qisqacha обзор qilib beraman. Sizlar uchun birinchi variant, akalar, Mirolis brendidan original мешалка miz bo'ladi. Ko'rishlaring mumkin, Germaniya texnologiyasi asosida ishlab chiqariladi. Bu мешалка miz, akalar, qolgan мешалка lardan o'zini kuchli, baquvvat motorlari hamda qalin qozonlari bilan ajralib turadi. Motor qismlariga alohida e'tibor berasizlar, 1,5 kilovatli original motor bilan jihozlangan. Tishlari, qozon qismlari qattiq, qalin materialdan ishlangan bo'ladi, akalar. Qo'rqmasdan arendachi akalarimiz ham 5 yil, 10 yil xizmatlaringni bemalol qilib bera oladi. Sizlar uchun ikkinchi variant, akalar, Rolf brendidan bo'ladi, akalar. Ko'rishlaring mumkin, bu мешалка miz ham Germaniya texnologiyasi asosida ishlab chiqariladi. Pistoletli bo'ladi, ishlashlar juda ham yengil va мощный, akalar. Bitta qo'lda ham bemalol foydalansalaring bo'laveradi. Bu мешалка miz, akalar, pistoletlari yupqa plastmassa deb o'ylamanglar, akalar, qattiq, yemirilishi juda ham qiyin bo'lgan materialdan ishlangan. Bu мешалка miz sizlarga plyus tomonlari juda ham ko'p. Qozon qismlari qalin. Ma'lum bir, akalar, vaqt o'tib mana shu tekstolitlari yemirilib ketib qolsa, sizlar pastki qozon bilan emas, mana shu tekstolitini o'zini alishtirib, yana bemalol foydalansalaring bo'laveradi. Motor qismlariga, akalar, alohida e'tibor berasizlar, 1 kilovatli original motor bilan jihozlangan. Bu мешалка mizni motor qismlari, akalar, 6 oy garantiya xizmatlari bilan chiqadi, ya'ni 6 oyni ichida мешалка mizni motor qismini o'zidan ошибка bo'lib, отмотка lari kuyib qolishi mumkin yoki boshqa sabablarga ko'ra ishdan chiqishi mumkin. O'zini aybi bilan ishdan chiqsa, sizlarga servis emas, целиком yangi motor beriladi. Tekstoletlarini qayerdan topaman degan akalarimiz uchun bizda bu мешалка larimizni barcha запчасть lar, tekstoletlar, shkivlar, barcha запчасть lari o'zimizda bor, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Bu мешалка larimizni sizlarga, akalar, katta assortimentda olib kelib qo'yganmiz. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Agarda kimga yana ham batafsilroq ma'lumot kerak bo'lsa, pastda telefon nomerlarimizni yozib qoldirdik, biz sizlarni kutib qolamiz. Sog' bo'linglar.